Go'zal marhamatimizning tibbiyot xodimlari, sizlarga juda chiroyli formalarni tavsiya qilaman. Nomer 1 marhamat bo'yicha tibbiyot xodimi, oliy toifali shifokor Sohiba opani xalatlaridan sizlarga tavsiya qilaman. Mana juda qulay yozga eng chiroyli xalatlar, mana yubka yubkalari bilan chiroyli yarashadi. Katushka bo'lib qolmaydi, sarg'ayib ketmaydi. Ancha 4 yil kiyasiz uzoq. Ana tepada kalpachoklarini qarang, xilma-xil assortiment kalpachoklari. Toshkent kalpachoklari, Faberge. Juda chiroyli formalarimiz bor, mana svetlar bor. Xohlagan svet, xohlagan rangingiz bor. Abror birinchi do'kon, birinchi magazin, Sohiba opa magazini. Hamma assortiment formalar. Kerak bo'lsa Rossiya Federatsiyasiga, O'shlarga, boshqa O'rta Osiyolarga chiqaryapmiz. Bemalol zakaz qilishlari mumkin. Tepa past, yengil Gloria materiallari, salqin, issiqlikni o'zida saqlamaydi, yuvilishi oson va qulay. Tibbiyot xodimlariga juda chiroyli yangi buyruqlar bilan hamma forma xalatlarimiz bor. Bemalol olib murojaat qilishlari mumkin. Cho'ntakbop, hamyonbop, barchaga qulay tibbiyot xodimlarini xalatlari. Sohiba opaga murojaat qilishlari mumkin. 90lik 626 48 05.